Habib va Tonining generallari ma'lum bo'ldi. Chempion raqibdan 10 baravar ko'p oladi. Assalomu alaykum. Yengil vazn toifasida UFC chempioni Habib Nurmagomedov Toni Fergyusonga qarshi jang uchun 10 million dollarga ega bo'ladi. Toni esa raqibdan deyarli 10 baravar kam, ya'ni 1 million 4 ming dollarga boyidi. Jang kelasi yilning 18-aprel kuni bo'lib o'tadi. Bu gonorar rossiyalik MMA jangchilari orasidagi eng kattasi hisoblanadi. Yengil vazn toifasida UFC kamari sohibi Habib Nurmagomedov g'urur haqida gapirdi. G'urur qaytib tiklab bo'lmaydigan tushuncha. Uni bir marta yo'qotdingmi, boshqa tiklay olmaysan. Mening g'ururim, mening kuchim, dedi Habib. Fergyuson Habibni qonga botirishga va'da berdi. Amerikalik UFC jangchisi Toni Fergyuson chempion Habib Nurmagomedovni taslim etishga ishonmoqda. Men hammaga Habibni qonga botirishga va'da bermoqdaman. Habibning muammosi bor. Uning muammosi Toni Fergyuson. Men bu bolakayni ortidan ketmoqdaman. Ov mavsumi boshlanmoqda. U men uchun doimiy raqibdek. Uni xato qilishga majbur etaman. Bu esa mening foydamga ishlaydi, dedi Toni Fergyuson. Habib va uning otasi taqdirlandi. Rossiyalik MMA-chi Habib Nurmagomedov va uning otasi Dog'iston Respublikasi oldidagi xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlandi. Ota-bola Nurmagomedovlarga mukofotni Dog'iston Respublikasi rahbari Vladimir Vasilyev topshirdi. Ishonch va qo'llab-quvvatlov uchun katta rahmat. Vladimir Abdullayevich, ushbu mukofot biz uchun katta voqelik va mehnatimizga berilgan bahodir. Vazifamiz respublika va mamlakatimiz uchun maksimal ravishda foyda keltirishdir, deb xabar qoldirdi murabbiy.